Namoz o'qiydigan, o'zini mo'min deb bilgan inson, men chilladaman, buyruq shunday bo'ldi deyishi to'g'rimi? bismillah vassalotu vassalomu ala rasululloh va ba'd. Bunaqangi deyishligi, chilladaman deganligi, men gunohga kirib ketyapman degani bu. Chillaga kirib ketyapman degani, gunohga kirib ketyapman. Chunki chillaga kirgan odam juma o'qimaydi, jamoat namozlariga chiqmaydi. Mana shuni o'zi yetadi o'zi noto'g'riligiga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan, sahobalardan bunaqangi narsalar kelmagan. Juma namozlariga kim chilladaman deb salaf solihinlardan kim birorta ham bir sahobalardan bir holat bormiki, juma o'qilayotgan paytda men chilladaman deb bir g'orda o'tirgan odamni bilasizmi? Juma farz bo'lgandan keyin albatta jumaga borish kerak. Jumaga bormasa qalbga qora muhr uriladi. Bir marta bormasa bitta nuqta uriladi, ikki martada kattaradi, uch martada kattarib keyin qalbni butun hamma joyini qora qoplab oladi. Chilladan chiqqanda qop qora qalb bilan chiqadi odam. Jamoatlarga bormasa, jumalarga bormasa, amri ma'ruf nahiy munkar degan narsalar bo'lmasa, bu narsalar shariatda yo'q bo'lgan, kimlardir uni chiqargan, boshqa dinlardan, boshqa joylardan kirib qolgan bir narsalar bular. Bizni sunnatda, bizni dinimizda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bizga o'rgatgan sunnatlarida bunaqangi chillachilik degan narsalar, bunday xalqdan uzlat qilib bir joylarga kirib ketib qolish degan narsalar yo'q. Biz odamlar ichida yashashligimiz kerak. Odamlarga o'xshab yashaylik. Ya'ni o'shanda biz Allohning kitobini, Rasulining sunnatiga amal qilaylik. Ana o'shanda o'zimizni ustimizdagi vazifani bajargan bo'lamiz. Allohu alam.